Jasur Sanakulovich, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Misrat aka. Va alaykum assalom. Nyu-Yorkka xush kelibsiz. Rahmat. Hozirda butun Nyu-York, Amerika Qo'shma Shtatlari bo'yicha pandemiya nuqtai nazaridan epitsentr, chunki koronavirus bo'yicha eng qo'rqinchli statistika aynan shu yerda, lekin shunga qaramasdan intervyuga rozi bo'lganingiz uchun sizga katta rahmat. Minnatdorchilik bildiraman. Siz ham muvaffaqiyatli xalqaro miqyosda jurnalist, ham YouTube'da juda ham katta auditoriyaga ega bo'lgan blogersiz. Eng asosiy 3 farq: jurnalistni va blogerni. Marhamat. Hamma blogger bo'la olishi mumkin, hamma jurnalist bo'la olmaydi. Pozitivlarga qo'shilaman. Haqiqatan mas'uliyat kuchi bugun jurnalistlarda juda ham katta. U nima deyayotganini bilish kerak, nima yozayotganini bilish kerak va unga javob berish hissi bor, javobgarlik hissi bor. Blogerlar kelargan bo'lsa, bugun ko'chada pista sotayotgan odam ham blogerlik qila olishi mumkin yoki bo'lmasam o'sha bank sohasida xizmat ko'rsatgan katta bir xodim yoki bo'lmasam katta bir siyosatchi, deputat va senator ham blogerlik qila olishi mumkin. Har qanday jurnalist bemalol bloger bo'lishi mumkin. Lekin har bir bloger ham jurnalist bo'lishi qiyin. Balki umuman bo'la olmasligi mumkin. O'sha 1000 ta bloger 1000 ta blogerligicha qolib ketishi mumkin. Aytingchi, Jasur Sanaqulovich, sizni orzuingizda shunaqa bir 3 ta shaxs bormi? Ulardan intervyu olish siz uchun orzu. Faqat hind aktyori Shohruxxondan tashqari. Ha, albatta bor, lekin uchalasi ham prezident ekan. Marhamat. Birlashgan Davlatlar tashkilotini shunday qilayotgan turibmiz, shuning uchun bemalol aytsangiz bo'ladi. Tushunarli. 3-tasi ham prezident ekan. Birinchisi janob Tramp. Nimaga? Juda ko'pchilikning ko'zida bir ahmoqona fikrlaydigan prezidentga ko'rinadi, lekin undagi shartakillik, undagi qasrmonda uzib olishlar, fikrini dadil ayta olishlar menga juda ham yoqadi. Bu borada unga juda ko'p savollarim bor. Ikkinchi prezident bu janob Putin. Putin bilan yuzma-yuz ko'rishganmiz o'sha Sankt-Peterburg shahrida. Undan keyin afsus, ming afsus, savol berish imkoni bo'lmagan janob Putinga va Putinga berilgan ajoyib savollarim bor. Insonning o'ta mulohazali fikrlashi menga juda ham yoqadi. O'ta chuqur fikrlashi menga juda ham yoqadi. Uchinchisi bu janob Erdo'g'on, Turkiya prezidenti, uning islomga bo'lgan muhabbati, uning demak dunyoning ishlariga islomiy tomondan yondashuvi juda ham yoqadi. Unga ham beradigan fikrlari bor. 3 xil dunyo odamlari, 3 ta demak zamonning demak eng ilg'or prezidentlari deb bilaman. Va agar 4-chisi ham bo'ladigan bo'lsa, mana 3 ta dedingiz, mayli 3-tasi va 4-chisi ham bo'ladigan bo'lsa, demak o'zimizning prezidentimiz janob Mirziyoyev. Bu insonga ham qanday savol bergan bo'lardingiz Mirziyoyevga? Janob Mirziyoyevga hayotimizni qay darajada o'zgartirishga bo'lgan intilish haqida so'ragan bo'lardim. Mana shu bundan buyog'iga nimalar qilish mumkin va jamiyatimiz hayotini, umuman insonlar hayotini qanday o'zgartirishi mumkin bu inson. Mana shu bilan bog'liq savolim. Aytingchi, hozirgi paytda O'zbekiston yoshlarini aynan gazeta o'qishga qiziqishini uyg'otish uchun nima qilish kerak? Men siz bilan birga Londonda ko'rishib qolgan paytimda metroda esingizda bo'lsa, hammaning qo'lida gazeta edi. Hammaning yoshu qarisi. Moskvada ham xuddi shunday edi. Toshkent metrosidan nimagadir unaqa emas. Nimaga? Va qanaqa maslahat berasiz? Sizning qanaqadir bir sirlaringiz bormi yoki qanaqadir bir retseptingiz bormi O'zbekiston yoshlarini aynan gazeta o'qishga qiziqishini uyg'otishda? Demak, tekin gazetalarni, demak, kunlik nashrlar yo'q bizda. Bo'lsam bilmadim. London Evening Standard, lekin kechqurun chiqqan gazetalar. Lekin qiziqarli gazetalar deganda bugun o'ylanib qolamiz, qaysi gazetalar? Bitta darakchini ayta olish mumkin, haftada bir marta chiqadigan gazeta. Boshqa bir gazetalar yo'q, hammasi ko'p gazetalar, safsataboz gazetalar bugun. Gazetada o'qiladigan narsa bo'lish kerak, gazetada bera oladigan. Masalan, London Evening Standard gazetasi Londonda har kuni chop etiladi. Qoil qolmasligi hech yo'q. Mayli. Goqida diling ham achiydi, chunki o'qib o'sha nima deydi, vagonlarda tashlab ketiladi, yotib ketiladi. Hattoki o'sha yerda bepul tarzda qasdan olamiz. Bepul tarzda The Wall Street Journal'ni ham o'sha yerda men bepul o'qirdim. Eng qizig'i shunda, yomg'ir yog'ayotgan paytda o'sha gazetalarni maxsus tselofan paketlarda saqlashardi. Siz olayotgan paytingizda qo'lingizga u tselofan paketda edi. To'g'ri. Shuning uchun tekin gazetalarni yo'lga qo'yish kerak. Qiziqarli va yaxshi. Qiziqarli. Chunki bugungi kunda O'zbekistonda gazetalarning aksariyati yolg'on yashiriqdan
narigi o'tmaydi. Yolg'on yashiq deylarki, umumiy gaplar, oldi-qochdi gaplar, insonlarga qiziq bo'lmagan gaplar, insonlarni ma'naviyatiga ulush qo'shadigan gazetalarni chop eta olish kerak bugun vatanimizda va ularni, demak, tekin tarqatish kerak, yo'lga qo'yish kerak. Nyu-Yorkda, ya'ni butun Amerika Qo'shma Shtatlari bo'yicha o'sha pandemiya nuqtai nazaridan epitsentrdamiz, shuning uchun shunda ko'rsatkilarda va aniqlari ham bor. Maskalar. Demak, mana shunda epidemiyalar bu birinchi marotaba kelmayapti bizning sayyoramizga. Lekin har biridan keyin qanaqadir bir yaxshi tomonlar qolgan edi. 18-chi asrda yer sayyorasiga xolera va sariq lihoratka kelgandan keyin birinchi marotaba suv ta'minlash sistemasi yo'lga qo'yilgan edi. 19-chi asrda tuberkulyoz kelgandan keyin gigiyena qoidalariga amal qilish degan narsa paydo bo'lgan edi. 20-chi asrda kelgan poliomiyelit epidemiyasi natijasida basseynlarni xlorlash degan odat kiritilgan edi. Nima deb o'ylaysiz? Koronavirus natijasida qanaqa yaxshi narsa, qanaqadir bir yaxshi odat bizni sayyoramizda qolishi mumkin? Juda ham chiroyli faktlar va zo'r faktlar va ajoyib savol, minnatdorchilik bildiraman. Nima qoladi bilasizmi mana shu karantinda? Yaxshilik nuqtai nazaridan. Yaxshilik nuqtai nazaridan bir-birimizni ko'proq qadrimizga yetishni o'rgatdi bu. Bugun juda ko'pchilikning fikri ham shu. Biz unutib qo'ygan edik mana bu narsalar. Mana bu narsalar, mana siz suratga olayotgan narsalar, texnika, hammamizning gadjetlar insonlarni hayotini yarmini egallab olgan edi. Biz gadjetlarni bir chekkaga qo'yib, oila davrasida, do'stlar davrasida ko'proq va ko'proq bo'lishga, ko'proq gaplashishga fursat topa oldik. Mana shu karantin sabab, mana shu pandemiya sabab deb o'ylayman va butun dunyo insonlari bir-birini qadriga yetishni boshqatdan bir refreshing qilib, o'rganib, nima deydi, hayotlarini o'zgartira oladi degan umiddaman. Va buni qasr ma'noda boshladik, 3 kunlarni ko'ra boshladik. To hali karantin tugagancha insonlar bir-birini yaxshiroq tanib oladi degan umiddaman. Qalbini zam zohiran ham botin ham bir-birini yaxshiroq tanib oladi, bir-biriga ko'proq mehr bera oladi degan umiddaman. Shu ma'noda rahmat senga, koronavirus. Ayol kishilarda qaysi xislatlarni siz hurmat qilasiz? Ayol kishilardagi eng hurmat qiladiganim bu demak sukut saqlay olish. Do'stlikda nimani qadrlaysiz? Do'stlikda ishonch. Qaysi holatlarda siz yolg'on gapirasiz? Qaysi holatlarda yolg'on gapirasiz? Yaxshilik uchun xizmat qilganda. Siz uchun eng namunaviy bo'lgan 3 jurnalistlar. Men uchun eng namunali bo'ladigan, eng namunali jurnalistlar Sherzod Qudratxo'jayev, Dilshoda Matchonova, Otabek Mahkamov. Rahmat sizga. Tasavvur qiling, siz umuman odamlar yashamaydigan xuddi Deniel Defoe asaridagi Robinson Kruziga o'xshab bir orolga ketishga majbursiz. Yarim yilga. Lekin bu yerda hamma sharoit bo'ladi. Robinson Kruziga qaraganda shu farqi shunda. O'z bilan qanaqa 3 kitobni olgan bo'lardingiz? Juda zo'r savol. Demak, ko'p ekanda sanab ketaversam bo'ladi. 3 asosiysi. 3 asosiysi birinchi olargan kitobim Qur'oni Karim, ikkinchi olargan kitobim Sahihul Buxoriy, uchinchi olargan kitobim G'azzoliy hazratlarining Ihyo Ulumiddin asari. Katta rahmat sizga. Birinchi olargan kitobimiz bir xil ekan. Va eng oxiriga bugungi savolimiz. Xabaringiz bor, o'tgan yili biz turgan mana shu davlatni 41-chi prezidenti Jorj Bush otasi olamdan o'tdi 94 yoshda. Bu inson o'tib ketgandan keyin men uni kundaliklarini o'qiganimda ajoyib bir fikrlarni o'qidim. U shunday deb yozgan: "Men bashoratchi emasman, lekin umid qilaman, kelajak avlodlar meni 3 so'zlar orqali eslashadi" deb. "Men ishonchli, adolatli va mulohazali inson bo'lganman" deb. Aytingchi, kelajak avlodlar Jasur Hamrayevni qaysi 3 so'zlar bilan eslashlarini istaysiz? Taqvoga muhabbatli, ilmga muhabbatli, do'stparvar. Sizning ishlaringizga omad. Xudo xolasi yaxshilikni ko'rish nasib qilsin va
bemalol Mr. Otabek TV kanali uchun o'z tilaklaringizni, qolaversa obunachilarimizga o'z demak tilaklaringizni hozirda aytishingiz mumkin. Rahmat, men xursandman. Shu kanali g'oyasi tug'ilib, uni amalga oshirganingizdan bo'larkan-ku deganman, chunki bular bo'lmas narsalar uchun xizmat qilayotganlar har joyda hamma vaqt topiladi, lekin ma'naviyat uchun, yaxshilik uchun, bilim ma'rifat uchun xizmat qiladiganlar esa bir-bir chiqib qoladi. Shu bir-bir chiqib qolgan odamlardan biri. Siz minnatdorchilik bildiraman. Katta rahmat sizga. Perchatkalarda bemalol salom bersa bo'ladi. Rahmat sizga Jasur. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqsa bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda kanallarimizga, ya'ni Mr. Otabek TV, Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview kanallariga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, ushbu video tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. O'sha qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham derdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda Jasur Hamroyev bilan birgalikda ko'rishganda. Ko'rishguncha. Salomat bo'linglar.